Ota uyiga sig'may qolarkan qizlar, qolar ekan yer tubida mung'ayib, daraxtidan ayro bo'lsa ildizlar, yot uylardan kelsa baxtsiz sarg'ayib, ota uyiga sig'may qolarkan qizlar. So'kilmasin to'qilgan bolish, quroq, qaytdi degan so'zning o'zi og'irroq. O'y xayoli kezguncha ko'ngil yiroq, ota uyiga sig'may qolarkan qizlar. So'zlar, ya'ni achchiq-achchiq rostini, qulaguvchi ayvon peshtoq ustuni, bo'lmasa ham bu yerlardan ovsini, ota uyga sig'may qolarkan qizlar. To'rtta devor, zulmat zindon qiyosi, yarashmaydi turli zarli libosi, ko'zlar yerda, ep ko'rmaydi ibosi, ota uyga sig'may qolarkan qizlar. Ota-ona tirik, tirgak bo'lsa ham, aka-uka g'amxo'r, sergak bo'lsa ham, farzandiga beshik yo'rgak bo'lsa ham, ota uyga sig'may qolarkan qizlar. Vaqt o'tib chiroyning rangi o'zgarib, peshonangga yillar izin solarkan, yoshlik yomg'irdayin bir yog'ib o'tib, dunyo berganin qaytib olarkan.